Bilasizlarmi, biz insonlar ko'pincha shunday qilamizki, men degan so'zni juda ham ko'p ishlatamiz. Masalan, men qildim, men qilmoqchiman, men qilyapman, men qila olaman, men zo'rman degan gaplarni juda ham ko'p ishlatamiz. Bu juda ham zo'r narsa. Masalan, men degan gap zo'r, lekin bir narsani yodingizdan chiqarmang. Biz degan narsa juda ham go'zal va juda ham yoqimli tuyuladi. Masalan, siz bunday deb ayta olasizki, biz oilamiz bilan aylanib kelmoqchimiz. Men oilam bilan aylanib kelmoqchiman degan gapdan ko'ra, yoki bo'lmasa biz oilamiz bilan mana shu daraxtni ekdik. Biz oilamiz bilan uy sotib oldik. Biz oilamiz bilan biron bir ishni qildik. Agar qachonki siz biz degan gapni gapirsangiz, ana o'shandagina siz yutuqqa juda ham tez va juda ham go'zal yetishasiz. Biz nima qilamiz? Yutuqqa ega bo'lmoqchi bo'lsak, men mag'lubiyatni egalamoqchi bo'lsak, biz degan gapni gapiramiz.